Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm din kardeşler. Allah subhanahu ve ta'ala'ya bir adet hamdü sanalarımız, Resulümüz aleyhissalatu ve sellem'e tamamen salavatlarımız bulsun. Hazırki günümüzde bazı bir kişiler tamamından muhtaram ulamolarimizga nisbatan tosh otayotganliklarini, ularni haqorat qilayotganliklarini, ularni obro'sizlantirish uchun bir qancha harakat qilayotgan insonlarni ko'rib qalblarimiz mahzun bo'ladi. Azizlar, ulamolarimiz bizlarni hidoyat topishimizga sababchi bo'ladigan insonlardir. Ulamolarimiz bizlarni to'g'ri yo'lda yurishimizga sababchi bo'ladigan odamlardir. Ulamolarimiz dunyomizda ham, oxiratimizda ham yaxshilikka sababchi bo'ladigan insonlardir. Shuning uchun ulamolarni doimo ehtiyot qilishligimiz, ulamolarga nisbatan düşman bo'lmasligimiz, ulamolarimizga nisbatan doimo yaxshilikda ilinib turishligimiz ummat uchun lozim bo'ladi. Ulamolarimiz siz bilan bizga berilgan Alloh taoloning ulkan ne'matlaridan bir ne'matdir. O'tgan yildan beri qanchadan qancha ulamolarimiz vafot qilib ketdilar. Muhtaram Xayrullo domlamiz, muhtaram Olimxon domlamiz va muhtaram Davudxon domlamiz, muhtaram Shayx Olovuddin Mansur domlamiz va hamda mana yaqindagina o'tgan muhtaram Muhammad Latif ustozimiz va hamda yaqindagina vafot etgan endigina 43 bahorni qarshilagan xalqimga, millatimga bir xizmat qilaman deb endi xizmatga kamarbasta bo'lgan muhtaram Yorqinjon domlamiz ham bu dunyoni tark etdilar. Azizlar, bular katta ne'mat edi. Bular katta olimlar sirasiga kiradi. Endi bundan buyog'iga hayot bo'lib turgan ulamolarimizni qadriga yetaylik. Bularga har xil tosh otmaylik. Bular haqida har xil yomon gaplarni gapirib yurmaylik. Yaqindagina o'tgan muhtaram Yorqinjon domlamiz ilmda, taqvoda, parhezkorlikda juda ham peshvo edilar. Yorqinjon domla haqida butun yurtimizdagi va boshqa mamlakatlardagi ustozlarimiz judayam bir yaxshi gaplarni gapirdilar. Biz ham bir oz Yorqinjon domla haqida bir og'iz gapni gapirish bilan kifoyalanamiz. Yorqinjon domla shuhrat cho'qqilariga intilmadilar. Shuhrat topiladigan mansabda bir o'tirmadilar. İmam bo'lmadilar, qozi bo'lmadilar, mudarris bo'lmadilar. Yaqindagina endi bir imomning yordamchisi bo'ldilar. Lekin mana shundoq shuhratga sabab bo'ladigan biror bir mansabda turmasdan shunchalik xalqni qalbidan o kishi joy oldi. Bu nimaning sababi? Bu kishi faqat o'zlariga talabalikni kasb qildilar. Talabalikni o'zlariga kasb qildi. Mana shu talabalik sababidan, sharofatidan u kishi butun olamga tanildi. Xalqimiz tanidi. Xalqimiz doimo u kishini ehtirom aynadi. Yorqinjon domlamizni xalqimizga qilgan xizmatlaridan yana biri, bizi xalqimiz, hattoki biz ham Hind ulamolarini yaxshi tanimas edik. Lekin Yorqinjon domlamizni ma'ruzalaridan, suhbatlaridan Hind ulamolarini tanishligimizga u kishi sababchi bo'ldi. U Hind ulamolariga nisbatan muhabbatimiz oshishligida,
Hind ulamolarini ilmini bilishlikda u kishi xalqimizga katta bir xizmatni qilib ketdilar. U kishining sababidan xalqimiz Hind ulamolarini tanidilar. Yorqinjon domlamizni va boshqa barcha domlalarimizni Alloh taolo oxiratini obod qilsin. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamdan muborak bir hadis rivoyat qilingan. Qaysi bir talaba ilm talabida yurgan talibi ilm talabalik vaqtida vafot etadigan bo'lsa, payg'ambarlar bilan uning o'rtasida bir daraja bo'ladi deganlar. Mana shu bir darajani Alloh taolo yorqinjon domlamizga o'zi nasib aylasin. Hozirda hayot bo'lib turgan ulamolarimizni ehtiyot qilaylik. Qo'limizdan kelsa ularning xizmatini qilaylik. Qo'limizdan kelsa ularning ilm majlislarida qatnashaylik. Qo'limizdan kelsa ularning haqqiga duo qilaylik. İlim majlisida qatnasha olmasak, ularning xizmatini qila olmasak, ularning haqqiga ham mayli duo qila olmasak, ular haqida sukut saqlaylik. Yaxshilikda ularda ergashaylik. Hozirda yurtimizni muftisi Usmonxon Alimov hazratimiz boshchiligidagi bütün muftiyot xodimlarini, bütün viloyatlarimizdagi muhtaram qozi domlamiz boshchiligidagi barcha qoziyot ahllari va bütün mamlakatimizdagi jumhuriyatimizdagi xizmatda turgan masjid imom xatiblari, noiblari, alal xusus madrasalarimizda ta'lim berayotgan barcha mudarrislarimiz, oliy mahadlarimizda ta'lim berayotgan barcha ustozlarimizni Alloh taolo o'zi panohi ismatida asrasin. Bularni doimo haqqiga duo qilishlikni o'zimizga lozim topaylik. Va shu bilan birga hozirgi kunda din xizmatida ancha yurib, hozirgi kunda bir qarilik gashtini surib turgan muhtaram ulamolarimiz bor. Alal xusus Andijonimizdagi Zokirjon domlamiz nafaqat bizni vodiyimizni O'zbekiston barcha balki O'rta Osiyodagi eng yoshi ulug' eng taqvodor, eng ilmli ustozlarimizdandir. Muhammad Amin Hojakan, Muhammad Karim domlamiz ustozimiz, Abdul Vohid domlamiz, Abdujalil Qorakamiz, Abduqahhor domlalarimiz. Namanganda qaysi bir ma'noda yolg'izlanib qoldi hozir Umarxon domlamiz. Chunki u kishini ikki yonlarda doimo Davudxon turam bilan Olimxon domlamiz turardilar. Umarxon domlamizni Alloh taolo panohida asrasin. Bilolxon domlamiz borlar, Solihxon domlamiz borlar va Azamxon domlalarimiz borlar. Bularni Xudoy taolo o'zi panohida asrasin. Va hozirgi kunda mana shu dinimiz uchun doimo kamarbasta bo'lib xizmatda turgan Abror Muxtor Ali Hanafi ustozimizni, Mubashshir Ahmad domlamizni va mehrobida xizmatda turgan Rahmatulloh Termiziy domlamizni, Buxorodagi Aziz Xo'ja domlamizni, Isoqjon domlamiz, Rahimberdi domlamiz, qo'yingki barcha ustozlar domlalarimizni Alloh taolo din xizmatlarida uzoq yil bardavom bo'lishligini, bizlarni hidoyatimizga ularni Alloh taolo o'zi sabab chiqsin. Ularni Alloh taolo bu shariatga uzoq yillar chiroyli namunali Alloh o'zi rozi bo'ladigan darajada xizmat qilishliklarini Alloh taolo o'zi nasib aylab, bizlarni ham zurriyotlarimizdan mana shunday ulug' ustozlarimizga o'xshagan ustozlardan chiqishligini Alloh taolo o'zi nasibu miyassar aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.